yıldızları, Samarkand'daki Dinamo Stadyonu 2021 yılının Özbekistan Kubogu müsabakalarının final uchrashuvida g'alaba qozongan Nasaf jamoasiga Özbekistan Kubogini topshirish jarayoni boshlanmoqda. Nasaf yilgi mavsumda o'ziga xos natijalar qayd eta oldi. Qatorasiga ikkita kubok o'yinlarida, bitta futbol ishqibozlari Super Liga doirasidagi o'yinda, 2021 qatorasiga 3ta o'yinda qizil kartochka sabab bir kishi kam bo'lib harakat qildi. Shularning ikkitasida kubok yo'lida, ikkalasida ham yarim finalda ham finalda ham g'alaba qozonganligi bu tarixiy natija bo'lyapti. Birgina uchrashuv Super Liganing oxirgi turi qarshida kechgan Lokomotivga qarshi o'yinda mag'lub bo'lib, sovrinli o'rinlardan bebahra qolgan edi. Lekin mana bu hozirgi mana shu yerdagi o'yin juda ham katta ahamiyat kasb etishligi bilan ham diqqatni o'ziga tortadi. Tasaddilar chiqib kelishmoqda hozir. Jamoalar Xo'jayev hamda To'lagan Isoqovlar yana bir marotaba stadionga taklif etiladi va Nasaf jamoasiga kubok topshiriladi. Ahror Rizqullayev. Uchrashuv hakamlariga Rustam Mutlu esdalik medallari topshirilmoqda. Ilgiz Tantashev hamda var assistenti Jahongir Saidov. Ahror Rizqullayev, Temur Gaynulin, Andrey Tsapenko, Ilgiz Tantashev, Jahongir Saidov, Valentin Kovalenko, Sherali Janaliyev. Ahror Rizqullayev finallarni boshqargan hakamlar ro'yxatidan joy oldi. Final unga ishonib topshirilgan edi. Mavsum davomida O'zbekiston Kubogi bahslarini ajoyib tarzda o'tkaza olgan, yakunda final uchrashuvida ham o'zida iroda topgan holda g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoa vakillarini birma-bir kutib olamiz. Qarshining Nasaf jamoasi vakillari. Demak, Nasaf jamoasi vakillari. Haybullayev, Dilshod Saidov, Bahrom Abdurakimov, Husayan Norchayev, Suhrob Nurilloyev, Akmal Mazdavoy, Shahzod Nasrullayev, Abubakir Rizo Turdaliyev, Oybek Bozorov, Umarbek Ismurodov, Abduvohid Ne'matov, Husniddin Aliqulov, Azamat Soyumov, Shahzodbek Sirunov, Alibek Davronov, Murodbek Rahmatov, Sardor Sadullayev, Solali Tayyev, Shahzod Akramov, Jasur Jumayev, Andriya Kalbirovich, Marko Stanoyevich, Jamol Nabiyashtaba, Alisher Turduqulov, Hamza Bablonov, shu tarkib ajoyib futbolchilar, ajoyib mutaxassislar va ajoyib murabbiy Roziqul Berdiyev. Nasaf qarshi jamoasi 2021 yilgi O'zbekiston Kubogi sohibi. Kubok topshirilishi kerak. Butun jamoa shohsupaga taklif etilganligi ma'lum bo'lyapti. Futbolchilar, mutaxassislar, mutasaddilar. Barcha xursand. Ravshan Ermatov, Legan Soqov. O'zbekiston Kubogini Nasaf jamoasi futbolchilariga topshirishmoqda.
Umarbek Keshmurodov jamoa sardori bo'ldi. Mana shu lahza uchun butun mavsum barcha jamoalar harakat qilishdi. Oxirida esa Nasaf ushbu kubokka egalik qilmoqda. Qadrli futbol muxlislari, bahordan to kech kuzgacha siz bizni o'z o'yinlari bilan Telegram qarshisidan joy olishga majbur qilgan barcha jamoalarimizga O'zbekiston Superligasida, O'zbekiston Kubogi bahslarida ishtirok etgan quyi liga jamoalariga ham, Superliga jamoalariga ham muxlislar nomidan tashakkur bildiramiz. O'ylaymanki, o'zbek futboli asta-sekinlik bilan bo'lsa-da rivojlanib, sizu biz kutgan onlarga ular sizu bizni yetaklab borishadi. Mana shu jarayonlarni e'tiboringizga havola etishda O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi telekanallari, O'zbekiston telemarkazi, ko'chma televizion stantsiyasi xodimlari, sport jurnalistlari, tasvirchilar, rejissyorlar, sharhlovchilar barcha xizmatingizda bo'lishdi. Ularga ham ayni balladan foydalanib mehnatlari uchun, ishlari uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Bu safar siz muxlislar nomidan. Xurshid Mirzahmedov ushbu final uchrashuvida rejissyorlik pultida ishladi. Tasvirchilarga, assistentlarga, ko'chma televizion stansiya xodimlariga, barcha hamma hamkasblarimga bugungi ish uchun minnatdorchilik bildiraman. Ushbu final uchrashuvini esa siz bilan birgalikda men sharhlovchi Eldor Mustafoyev tomosha qilib bordim. Kami ko'stiga rozi bo'lasiz degan holda ana shu hukmingizga umid bildirgan tarzda siz bilan xayrlashamiz. Kelasi 2022 yilgi futbol mavsumida o'zbek maydonlarida o'zbekistonliklar ishtirokidagi xalqaro maydonlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' salomat bo'ling.